Mirziyoyev menga faqat uy bermadi. Menga Mirziyoyev himoya ham berdi, zirh ham berdi, immunitet ham berdi. Ya'ni material hadiya, moddiy hadiya qilinishi sizni sotib olishdek ko'rilmaydimi? Mana shu prinsiplarimga men mana shu uy berilgan bo'lsa ham sodiq qolaman. O'zim men samolyotga kirgandan tepkilab boshlaydim. Haqiqatdan hamma narsa zo'r, hamma narsa a'lo darajadami? Oradan 1 yil 2 kun o'tgandan keyin qaysidir blogerni olib qamaydi. Shun dildan xolis aytish kerak. Bola yaxshimi hozir? Baribir. Bugungi mehmonimiz Bobomurod Abdullayev, taniqli jurnalist. Uni BBC muxlislarining ko'pchiligi juda yaxshi biladi. Aytib o'tsam, qisqacha Bobomurod Abdullayev 2017 yil oxirida Usmon Haqnazarov taxallusi ostida sobiq prezident Islom Karimov ma'muriyati va uning oilasiga qarshi tahliliy va tanqidiy maqolalarni yozgan deya qo'lga olinib, 2018 yil mayida ozod etilgandilar va yaqinda mana yozning oxirida avgustda u yana qo'lga olindi va bu safar qora mergan taxallusi ostida yana kompromat maqolalar tarqatishda ayblandi va uning ustidan hozir tergov hali ham davom etyapti. Bobomurod Abdulla shu kunlarda yana bir boshqa yangilikni hammamizga bildirdi. U ham bo'lsa, prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan unga va oilasiga 3 xonali kvartira Toshkentda hadya etilgan va buning orqasidan hozir mana ijtimoiy tarmoqlarda har xil gap-so'zlar bo'lyapti. Bobomurod aka, assalomu alaykum. Birinchi o'rinda sizdan so'ramoqchi edim shu kvartira haqida. Muborak bo'lsin kvartira. Bu qanday qilib sizga prezident hadyasi deya taqdim etildi? O'zi kim chiqdi sizga bu borada? Men 7 sentyabr kuni uyda edim. Telefon qo'ng'irog'i bo'ldi. Shu o'z ma'muriyat, prezident ma'muriyatidanman deb o'zini tanishtirdi. Ism familiyalari hozir esimda yo'q. Shu aka dedi, shu ertaga uyingizda bayramona kiyinib, oilangiz ham, bolalaringiz ham uyda bo'lib turinglar dedi. Nima gap, tinchligimi desam, ertaga bir sizga xushxabarimiz, suyunchimiz bor, shu faqat uyda bo'lib turinglar, hech yoqqa chiqmanglar dedi. Keyin siz dedi, pasportingiz ham olib o'tiring dedi. Keyin men hayron bo'ldim dedi. Pasport nimaga kerak? Pasport ham kerak bo'ladi. Keyin to'g'risi biz oilamiz bilan uyga kimdir keladi yo deb o'yladik-da, endi kattaroq odamdan kimdir kelsa kerak deb tayyorgarlik ko'rib ishlarimizni qo'yib o'tirdik. Obetga yaqin shu mashinada kelib olib borishdi. Mana shu Green Parkka kelsam, mana shu uyini oldida ancha odam, 5-6 rasmiy kishilar, hokimiyat vakillari ekan. Kamera, video kamera bor edi. Keyin shu mana shu uyni 4-chi qavatiga olib chiqib, shu uyni ko'rsatib, aka sizga shu dedi, biza dedi, Yashnobod tumani hokimiyatidanmiz, shahar hokimiyatidan ham bor ekan odam. Shu prezidentimizni sizga shu onangizni murojaatini inobatga olib, shu yerda shu eski tor joyda yashaydi deb aytib o'tgan ekanlar o'sha sizga ozodlik so'rab murojaat qilgan shu video murojaatida. Shuni inobatga olib prezident sovg'asi deb kalitlarini berishdi va pasportimni olib ketib shu tog' uyda shu intervyu berdim. Keyin kamera bilan kelgan odamlarga tashakkur bildirdim prezident Mirziyoyevga. Shu ishlar bo'lguncha qo'limga shu shartnoma, keyin kadastr hujjatlarini olib kelib topshirishdi, pasportimni olib ketdi. Prezidentning o'zi, prezidentning ma'muriyati sizning kimligingizni juda yaxshi bilishadi va qanday taniqli jurnalist ekaningizni, qanday tanilganingizni juda yaxshi bilishadi. Nima deb izohlashyapti? Nima uchun aynan sizga, mana Bobomurod Abdullayevga bunday kvartira berilyapti? O'sha ularning izohi bo'yicha o'sha onamni shu iltijo qilib ozodlik so'rab qilgan murojaatida o'sha bir og'iz uyimni ham endi aytib o'tib ketganlar, o'sha 40 minutlik, yarim soatlik video murojaatida bir 20 sekundmi, 30 sekund bir shu narsani aytib o'tganlar, o'sha joyiga ham e'tibor bergan ekanlar, shu prezidentimiz Mirziyoyev shu bois deb aytishdi. Endi meni o'zimni o'ylashim bo'yicha bu aynan menga, misol uchun tanqidchi jurnalistga, muxolif jurnalistga berilishi, men o'ylaymanki
nima desam ekan, prezident o'zin bir qandaydir butun xalqqa va mana bu yerda unga qarshilik ko'rsatayotgan mana shu blogerlarni qamab, jurnalistlarni javobgarlikka tortaman deb ta'qib qilib yurgan ba'zi guruhlarga, o'sha islohotlarga qarshi guruhlarga menimcha mana shu sovg'asi bilan, hadyasi bilan bu jurnalist mening himoyamdagi odam degan bir ma'noda ham mesaj qildi deb o'ylayman. Men o'zimni shaxsiy fikrim bu. Chunki bilasiz, bizda o'zingizni himoya qilishingiz uchun siz ming haqligingizga dalil, isbot, boshqa narsa keltiravering. Sizni qamamoqchi bo'lgan odamlarga u unchalik ta'sir qilmaydi-da. Lekin tasavvur qiling, shuncha bagajingizda dalil, isbot, o'zingizni oqligingizni, haqligingizni shuncha dalil, isbot turib, mana bu prezident uy berib tursa-da shu paytda buning ta'siri boshqacha bo'ladi. O'sha so'z erkinligiga qarshi kurashayotgan qandaydir guruhlarga, boshqalarga. Men shaxsan shunday o'yladimki, Mirziyoyev Bobomurod Abdullayevga tegmanglar. Bu mening himoyamdagi odam deb bildirish uchun shu hadiyani shuning uchun ham berdi deb o'ylayman. Hozir internetlarda har xil do'stimiz deb hisoblab yurgan ba'zi odamlar ham har xil gaplar yozyapti. Kecha mana nomi meni nega unga kvartira beradi? Nega Bobomurod kvartirani oladi? Bundan Mirziyoyevning imiji ko'tarilib ketyapti deb aytyaptilar-da. Xo'p, bu ish bilan, bu qadam bilan Mirziyoyevni imiji ko'tarilyapti. Mirziyoyevga foyda bo'lyapti-ku. Menga ham foyda bo'lyapti-ku. Mirziyoyev menga faqat uy bermadi. Menga Mirziyoyev himoya ham berdi, zirh ham berdi, immunitet ham berdi. Ya'ni ta'qiblarga nisbatan, ta'qiblarga. Hozir yana shu immunitet haqida so'rayman ta'qiblarga qarshi. Lekin mana siz aytyapsiz, menga ham foyda bo'ldi deyapsiz. Bu haqiqatan prezident imiji uchun yaxshi bo'lishi mumkin, lekin sizning imijingiz uchun haqiqatan ham mana ba'zi tanqidlarga ko'ra bu qandaydir manfiy, salbiy ta'siri ham bo'lishi mumkin. Ya'ni siz murosasiz tahlilchi, murosasiz tanqidiy jurnalist deb tanilgansiz, tanqidchi, muxolif dedingiz o'zingizni. Lekin mana shunday sizga hadya qilinishi, ya'ni material hadya, moddiy hadya qilinishi sizni sotib olishdek ko'rilmaydimi? Ya'ni sizning bu shashtingizni, sizning vajohatingizni so'ndirish uchun qilinayotgan bo'lishi mumkinmi? Shunday degan fikrlar bor, to'g'ri. Bu siyosiy pora deb yozib gapirib yotibdilar. Men hamisha aytamanki, pora ish tushib turgan odamga beriladi-da, misol uchun ishini bitkazish uchun pora beradi. Hozirgi mana bu vaziyatda aynan mana shu oktyabr oyida Toshkentga keldim, mana Qirg'izistondan bu yoqqa olib kelishdi. Hukumatni menga ish tushib turgani yo'q, aksincha meni hukumatga ishim tushib turibdi, davlatga ishim tushib turibdi. Ya'ni buni men siyosiy pora deb o'zim hisoblamayman, o'zimni oqlamoqchi emasman. Vajohat masalasiga kelsak, bilasizmi, odam bir odamga emas, qandaydir prinsiplarga xiyonat qilishi mumkin. Men hamisha haqiqat tarafdaman, hamisha so'z erkinligi va jurnalistlarga erkinlik, demokratik islohotlar, liberallashtirish tarafdoriman. Mana shu prinsiplarimga men mana shu uy berilgan bo'lsa ham sodiq qolaman. Mana shu yerda shu prinsiplarimga zid qandaydir ishlar qilinsa, men albatta aytaman. Va bu gapimga isbot sifatida shu narsani aytishim mumkinki, shu yil bilasiz, qish, fevral, mart oylarida, fevral oylarida juda Yevrosiyo ittifoqiga O'zbekistonni kirishi borasida juda ko'p qizg'in munozaralar boshlanib ketdi O'zbekistonda, ijtimoiy tarmoqlarda. Va men juda bir katta maqola yozdim, bu taxminan 17 betlik narsa, tahliliy maqola yozdim. O'sha Yevrosiyo ittifoqini hujjatlarini o'rganib chiqdim, 400 betlik anaqasini, shartnomasini o'rganib chiqdim, yozganman. Juda katta chiqqan va juda keskin tanqidiy fikr bilan bildirganman bu tashkilotga nisbatan va men O'zbekistonni bu tashkilotga kirishiga qarshiman. Mana dalil isbotlar deb men aytganman va mana bu harakatlarni hukumat tarafidan bo'layotgan. Men tanqid qilganman. Buni prezident apparati ham, Mirziyoyev ham biladi. Men
Aynan mana shu borada Mirziyoyevni hukumatini shu qadamlarni tanqid qilganman. Lekin unda ham shuni ham bilib turib menga nima uchun kvartira beryapti? O'sha tanqidini to'xtatib tursin deb emas. Men o'zi aytib bo'lganman u narsani. Balki endi keyingi tanqidlarni to'xtatish uchundir. Balki keyingi tanqidlarni to'xtatish uchundir. Endi mana qarang, keyingi tanqidlarni to'xtatish uchun misol uchun tanqidga arziydigan narsa bo'lsa, misol uchun men dalil isbot bilan, yumshoq gap bilan asoslab bera olaman men o'zimni tanqidimni. Men anu chetda turib madh etadigan ba'zi bir prinsipsiz ikkiyuzlamachi qo'limdagi kishanni ko'rib kayf qilib yuborgan, mazza qilib yuborgan odamlarga ham aytganman. Men tanqid qilsam ham bir narsani maqtasam ham hamisha keltirib beraman. Bu degani, misol uchun yo konfrontatsiyaga o'tdi, yo o'sha taraf bo'lib ketdi degani emas. Bu vaqt ko'rsatadi. Inshaalloh hali tirikmiz, O'zbekistonimiz bor, hukumatimiz bor, hamma prezidentimiz bor, hayotlar Xudoga shukr, jarayonlardan ko'ramiz. Juda nima deydi? Men o'zimga shunday prinsipdagi odammanda, juda agar haqiqatni ayta olmaydigan bo'lsam, men jim turaman. Tamom. Juda agar ayta olmasam, ya'ni unda ham o'lim tahdidi yoki meni qarindosh urug'larimga qandaydir tahdid bo'ladigan bo'lsa, men jim turaman. Yo'q narsani bor deb madh etmayman o'shanda, qo'rqqanimdan. Eng oxirgi meni choram jim turish. Ya'ni bu bizga buyurilgan ish. Haqiqatni ayta olmasangizlar, jim turinglar. Juda qattiq qo'rquv bo'lsa. Bobomurod aka, mana aytdingiz, prezident balki o'z himoyasiga olayotganini ko'rsatish uchun shunday bir message berayotgandir yoki mana immunitet sizga berilganda, ya'ni siz himoyadasiz. Lekin agar himoyadaligingizni aytmoqchi bo'lsa, mana sizga kvartira berishdan ko'ra sizga hozir bo'layotgan suddagi ta'qiblar, ya'ni tergovlarni bekor qilsa bo'lmaydimi? Chunki mana hozir tergov ketyapti, juda yopiq holda, hatto siz advokatingizga ham uning tafsilotlari mana 2 oydirki bildirilmayapti ekan. Mana shu ta'qiblarni to'xtatsa yaxshiroq bo'lmasmidi? Agar haqiqatdan prezident jurnalistni himoya qilayotganini ko'rsatmoqchi bo'lsa. Bilasizmi, prezident mana shu hattoki tergov jarayonida ham aynan prezident Mirziyoyevning tashabbusi bilan men hozir mana bu uyda ozodlikda o'tirib, uydan qatnayapman tergovga. Siz tasavvur qiling, mana shu tashabbus bo'lmaganda, mana shu prezident nimasi bo'lmaganda, men hozir podvalda o'tirib berayotgan bo'lardim. Bu mutlaqo boshqa tergov. Siz tergov izolyatorida qo'lingizda kishan bilan o'tirsangizda, tergovchini oldida ularni savol berishi ham, muomalasi ham boshqacha bo'ladi. Qo'lida dubinka aylantirib yuradi bittasi, siz javob berib turganingizda orqangizdan bunday bilagiga urib qo'yadi, aytganini, javobini, kutgan javobini bermasangiz. Uydan qatnaganimda men unaqa bo'layotgani yo'q. Bu ham prezident tashabbusi bilan bo'ladi. DXXga qolsa, podvalga chirt o'sha yerda olmoqchi ko'rsatmalar. Ular shunday. Bu faqat prezidentni emas bilan bo'ladi. Bu ham menga bir yordam. Qonuniy bo'lyapti tergovlarni hammasi. Faqat shu kechagacha shu hammasi ajoyib ketyapti. Hech qanday noqonuniy harakatlar bo'lmayotgandi. Faqatgina kecha tashqaridan bir umuman tergovda hech qachon qatnashmagan o'sha bo'lim boshlig'i kelib, mana shunaqa do'q qo'qsa qilib haqorat qilib ketdi. Meni ham, advokatimni ham bugun seni mana shu yerda qamab olib qolaman dedi. Buni biz maxsus protokol tuzib kirgizdik o'sha yerda. Faqat kecha shu insident bo'ldi. Ungacha hammasi yaxshi ketyapti. Nima uchun qonuniy ketyapti deysiz, yaxshi ketyapti deysiz? Lekin advokatingiz 2 oydirki unga hujjatlar taqdim etilmaganini aytgan, ya'ni bu yerda protsessual qoidalar buzilyapti-ku. Ya'ni siz bilmaysiz sizga aynan qanday ekspertiza qilingan, qanday xulosa qilingan ular tomonidan, nima dalil isboti bor? Bilasizmi, men hammasi yaxshi ketyapti deganimga, men deganimda menga nisbatan javob berayotgan paytim, ya'ni so'roqlarga, savollarga, tergovda javob berayotgan paytim menga kechagacha ruhiy bosim, hech qanday tazyiq, qiynoq qo'llanmayotgan nazarda tutyapman. Ishni ichidagi nima deydi, qonunbuzarliklarni men ham ko'ryapman, advokatlarim ham ko'ryapti.
Fakat biz onu aytamaymiz çünkü işin içindeki detaylarını aytmaslik boyunca biz kanun aldı da, tergev aldı da tilxat bergenmiz. Yani azadlikten, uydan qatnayotganligimiz için bu hammadan olinadigan tilxat, tergevni detaylarını, sırlarını oshkor qilmasdi. Bu içindeki narsalarni men bilaman, advokatlarim ham, kechayam mana ancha muncha narsa ko'rdik, aytolmaymiz, xolos. Biz ayta oladigan narsamiz bizga ta'qib, ta'zir bo'ladi, bo'lyaptimi, bo'lmayaptimi. Buni ayta olamiz. Bo'lmayotgan edi, buni ham aytib keldim, bo'lmayapti, hammasi yaxshi deb. Bo'ludi, men buni ham aytdim kecha. Mana dahshatli tazyiqlarni ko'rgansiz. O'tgan safar qamalganingizda bir necha oy davomida o'zingiz qiynoqlarga tutilganingizni ham aytgansiz. Bu ko'p yoritilgan. O'shaning uchun hozir mana yana sizni ustingizdan tergov ketayotgan bo'lsa, baribir shu tergovni, sudni kutib yashashni o'zi ruhiy bosim bo'lsa kerak siz uchun. Albatta, bu yomon narsa, misol uchun nima bo'lishini bilmaysan-da, qanday tugaydi, nima ketadi, hukm qanday bo'ladi. Albatta bu yoqimsiz narsa, lekin nima qilamiz? Shunday bo'ldi. Olib kelindim. Nima deydi? Men nima deydi? Kelinga men to'g'risi o'ylovdim, men samolyotga kirgandan tepkirab boshlaydi bo'ladi bo'ylovdim. Qirg'izistonda, Bishkekda biz harbiy transport samolyotga kirgizayotganda bunday bo'lmadi. Bu ham men uchun kutilmagan hol bo'ldi. Men shunga ham shukr qilamanki, uydan qatnayapman. Har qanday holatda qiynoq ostida nima berish yomon narsa-da. Qiynoq ostida tergov berish, savol berish bu kutib, buni kutib yashash albatta nima deydi? Odamga diskomfort, yoqimsiz, ishing bilan shug'ullana olmaysan, bir qo'ling bir yozishga ham bormaydi, hech narsaga bormaydi-da. Xayolingda shu yuradi, nima bo'lar ekan. Albatta bu yomon narsa. Endi hozir mana sizga prezident tomonidan kvartira hadya qilinganini tergovchilarga aytsangiz yoki ular shu haqida xabar topishgan bo'lsa, bu tergovga ta'sir qiladi deb o'ylaysizmi? Ta'sir bo'lsa kerak, endi bilmayman, ular uchun men javob bera olmayman, ularga qanday ta'sir qiladi. Yoqmagan bo'lish tabiiy deb o'ylayman bu narsani, bu kvartira berilishini. 2018-yil mayida shu Usmon Haqnazarov sud zalidan sizni ozod qilishganida tashqariga chiqib aytganingiz, men missiyamni bajardim. Ya'ni men Usmon Haqnazarov missiyasini bajardi, ya'ni niyatiga yetdi degandingiz. Lekin missiyasini bajardi deb o'ylaysizmi? Endi Usmon Haqnazarov aynan Usmon Haqnazarov emas, shu shunday bir profildagi tanqidlarni oladigan bo'lsak, haqiqatdan hamma narsa zo'r, hamma narsa a'lo darajadami va bunday tahliliy, bunday kompromatlarga hojat qolmadimi? Yo'q, u hojat unga hamisha bor. Nima deysiz? Misol uchun albatta tahlil qilib shunaqa yozib borish bor. Men missiyamni bajardim deganda nima nazarda tutdim? Men boshlab berdim, bu ishda pioner bo'ldim O'zbekistonda va mendan keyin ko'p chiqdi bu narsalar. E'tibor bergan bo'lsangiz, 18-yil, 19-yilda ham hukumatni ichida bo'layotgan narsalarni yozilgan narsalar juda ko'p chiqdi va eng qiziq tomoni shundaki, har gal bir siyosiy elita ichidagi bo'layotgan narsalarni yoritgan maqola chiqqanda men uyimni DXXni mashinalari o'rab olardi. Buni meni qarindoshlarim, onam ham ko'rgan, bolam nega yana o'rab oldi dedi. Oyi, bilmaysiz, internetda bir maqola chiqdi. Telegraf degan nimada, Telegramda u yerda shunga o'rab, endi sendan ko'raveradimi bular dedi. Men keyin kulib aytdim. Hoy, endi bular shu kalishi yo'qolsa ham mendan ko'raveradi endi. Chunki men birinchi bo'lib shuni yozib, shu bo'yicha sudlangan odam bo'lib qoldim tarixda. Mendan ko'radi albatta deb men bunga normal qaragan. Lekin nima dedi? Bu yomon narsa-da, misol uchun bir narsa chiqsa, uyingni atrofini o'rab olib ketdinglar, ikkita uchta mashina almashib yuradi. Bu yomon narsa. Men aytganim, missiyani bajarib bo'ldim deganda men boshlab berdim, qolganlar men tanisam ham, tanimasam ham hammasi kimdir davom ettiryapti. Mana blogerlarni qarang siz. Har bir nima deydi, viloyatlarda bo'layotgan kamchiliklarni hammasini blogerlar, jurnalistlar, daj o'zimizning mahalliy saytlar olib chiqyapti.
Bəribir Kərimov dövrdəgidən yaxşı xacı bu arada da, bəribir bir xoxlayımız mı, xoxlamayımız mı? Çün dildən xalıs əçkiri, öyle yaxşı ku xacı, bəribir. Həm kəmçilik var, kəmçilik var. Biləsin mi, mənə şu kəmçilikle Kərimov dövrdəyən bugün, xud düşün deyil bugün. Xud düşün deyil, nümələr bugün, uyguzun işlər bugün, palatkada yaşatıp bugünlə adamlarını, xud düşün işlər bugün. Fakat Kerimov devrede bu narsalarını op çıkanı abartıp kalmıyor ya. Op çıkanı abartıp kalmıyor ya. Hazır kuddu ki Kerimov devre şunu da acayip edi, tınç edi. Ben akarın şu ince galiba başlandı Mirzayev digenden ki. O şefetteyim galiba bugün fakat o galiba çıkarılmadı. Kazanın kapağı bastırılınca durdu. Mirzayev bunlarını açık aydır etken için kuddu ki hazır başlandı. Aldınan bugün. Aldınan takipler bugün. Fakat xabari yetib gelmegen, ictimai tarmaqla yoğu dupaydır, uvaclanmagen idi. Şunun için bütkül hemme ayıbını hazır hükümetki koyuşan NATO'u. Yangi hükümet, hükümet özgergenliği 4 yıl boladı yakında ve bana şu 4 yıl içinde ne kadar ki bana şu takiplerini, jurnalistlerge takiplerini toxtatıp bolmasa. Çünkü aytyapsiz yaxşılandı de. Barabır devam et yaptı. Cüdakı bloggerlerge, jurnalistlerge takipler devam et yaptı. Hıbıski oluşlar, ularning ishlashiga, faoliyatiga yo'l qo'ymaslik hollari hali ham bor. Hali ham so'z erkinligi bo'yicha yaxshi o'rinlarda emas, yaxshi indeksda emas O'zbekiston. Nima uchun prezident agar haqiqatdan jurnalistlarni himoyamga oldim demoqchi bo'lsa, kvartira berishning o'rniga butun jurnalistlar uchun so'z erkinligi, ularning faoliyatiga sharoitlarni yaratib bermayapti. Nima uchun o'sha davlat xavfsizlik xizmati yoki boshqa organlarning ishiga o'zgartirishlar kiritilmayapti. Mana shu ta'qiblar hali ham davom etyapti. Meni bilishimcha, mendagi bor ma'lumotlarga ko'ra, aynan hukumatning ayrim idoralarida, ba'zi joylarda shunday guruhlar bor. Ular o'zaro birlashib olgan deyman. Aynan sharmanda qiladigan ishlarni atalab qiladi. E'tibor bering, prezident chiqarda blogerlar meni yordamchilarim tanqidchi jurnalistlar yordamchilari men shular orqali bilaman desa, oradan bir yo ikki kun o'tgandan keyin qaysidir blogerni olib borib qamaydi. Nima uchun? Nima uchun? Kutib o'tiradi, shu gapni aytgandan keyin aynan qiladi. Nima uchun? Sharmanda qilish uchun, diskreditatsiya qilish uchun. Meni shaxsan ishimda ham men mendagi mana Eltuz sayti yozdi. Keyin o'zimda ham buyerga kelgandan keyin o'zimda ham ba'zi narsalar eshitdim. 5-6 ta juda taniqli odamlar, ana shuni olib kelamiz. Shuni mana shu yerga olib kelib tiqsak, ana unda sharmanda bo'ladi deb reja tuzib hammasi qilingan. Ya'ni men o'zimni nimamda ko'ryapman, o'zimni misolimda men ko'ryapman. Shunday nimalar bor. Biz ben mani özümü eşitkenim, üyerden bir de okuyanım da içkerde kança böyle etkeni biz bilmiyoruz. Benimce prezidentli tola Türk jurnalistlerin hımaya kıl almaya etkeni sebep kadr yetmeye. Kadr ve tizim yaratılmaya. Tizim yaratılsaydı bu narsa özü maşinada işlep giderdi. Hemme sahada böyle etken nimelerde tizim yoğuluğu sebeple eski tizim eski meyvelerini beri yaptı. Biz meyveler bilen küreşe yapmıyoruz. Bu meyve bulması için tizim almıştırılış gerek. Tizimini özgertiriş için kadrlar gerek. Öyle görün siz. Kanun çıkarılış gerek. Konstitüsyonu özgertirişle kirtiriş gerek. Kim o şey çıkarırken yangi nimelerini, karar kanunlarını hem beceredigen kadrlar gerek. Özü yakında benim için Mirzayev hem ait oldu. Kadrlardan cüda kıynel yapmadım. Ben şu samimiydi bayağı oylayayım ben şu kişinin yapını. Çünkü becermese ki min yakşına sen yazıp islohot boshlab siz sistemani ham o'zgartirishga tayyor bo'lsangiz, lekin kadrlar to'sqinlik qilsa yo aqli yetmasa, qobiliyat yetmasa befoydada samarasi bo'lmaydi boshlagan ishlarni deb o'ylayman. Men shunday tushuntira olaman. Rahmat katta Bobomurod aka, sog' bo'ling, ishlaringizga omad. Rahmat sizlarga ham intervyu olganlaringiz uchun.